Hey, yo, Hamilton, was das Lapa, Leon, Gaming, Bungie, Video, Schlüssel, Bungie, das Lamberg-Elekte, Maschi, Kreider, Turgan, Supermarket, Simulator und Donner, Mazak, Thomas, Harget, Krams, Okal, Hardon, Division, Maschin, Odom, Bartsch, Omo, Prelims, Hamilton, Isimsen, und Turan, so, Video, Thomas, Mazak, Damen, am Sekel, Hop, Mammener, so, Osta, die Katze, Mammener, die Kanä. Xullas o'tgan videoda mana shu joyga kelib qolgandik. Bugun xullas ko'tarilib yeppa bo'lmay ketamiz xullas. Opa keling keling shopirlat shopirlat oling. Oling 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 malidish malidish. Yana yana yana. Oy nima? Ey normalni narxi o poniga qilma namuncha vau. Namuncha poniga qiladi bu. Mana sizdan hech qanaqa qaytim berish kerak emas ekan. Ko'raylikchi fridge fridge. Bizni maqsadimiz fridge-da menimcha o'tgan videoda. Menimcha xaridini ochishimiz kerak. 250 dollar. 250 dollar, Karl. 250 dollar, ha? Ah, mayli nicho. Ko'tarilib kelsak bo'lamiz. Mana des bir shopirlatib, shopirlatib, shop. Damcha poniga qilaveradi. Man billoy. Nas, yo'q qilmabdi. Yo'q, yo'qni olish kerak ekan, yo'q. Hech narsa zakaz bermagan ekanmiz, yo'q olaylik. Yo'q zakaz qilishimiz kerak. Opa. Opa, xarush, brat, молодец. 34 dollar, xarush. Mana bu brat. 5 dollar ekan, xarush, brat, normal, normal, brat, bilan bo'ladi, bo'ladi. 4,5 dollar. Yarim. Xarush, молодец. Xo'p. Open. Tepaga. Ha. Closet, bo'ldi, bo'ldi. Oya, tashla buni. Mana shuni ol. Yo, na nolla bor ekan, hozir nolla normal. Uzr, uzr, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Mana kechiringlar, kechiringlar. Uzr, uzr, I'm sorry, kutib qolam. Tak. 50 sent qaytimiz kerak ekan, normal bo'ladi, bo'ladi. Xo'p. Qabulga ham biz rekvarim. Siz maqtaba jonim dadam. Hayotim ya ziyokor shamsu xamak jonim dadam. Qabulga ham biz rekvarim. Siz maqtaba jonim dadam. Hayotimga ziyokoru shamsu qamar jonim dadam. Tak uni olish kerak ekan un. I'm sorry, uzr xola, uzr, kuttirib qo'ydim biroz. Endi sen xarush. Taksidan 4,5 dollar xarush bilan ko'tarilib ketding, ishdan o'ziga sig'may ketding. Bizda manbalar bor. To'xtani. Ana yo'q-u. Nima edi? Man birinchi yil turgan. Uzr, uzr, aka, xo'p. Man bu yo'q. Keyin. Man bu frijda turadimi? Yo, frijda ekanda. Shelfda turadigan kerak-da bizga. Man bu bor ekan, 77 dollar. Shelf. Man bu ham bor ekan, 66 dollar. Mana shuni zakaz qiling hozircha. Pul qolmadi. Hehe, pul qolmadi. Pul qolmadi. No tank. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. To'xta, shoshmaydi. Man bu mijozlar bor. Brat, non olibsiz-a? Non olibsiz. Oylik tushdimi mana shu shekilda? Manimcha oylik tushdi bratga. Bratga oylik tushdi. Ha, brat, to'g'rimi? Oylik tushdimi? Uzr, I'm sorry, ekran biroz shamollagan, hali ham ketmayapti, borib voy. Shuncha payt bo'ldi, hali ham ketmayapti shamollash. Tak. Uzr, ekran, uzr. Open qilibman buni. Joylash kerak. Buni bahosi qo'yilganmi aytgancha.
من شد که قبط داده سیتینگ خالی که اناو قویلگم بنا من لیچو $10 قویدم از تک این ساب تیب قویدیز دمه $10 که آل شده مه دیاب سلا نوی آل شده بیش دو که تو وای که فیل که تو شاشم که دیبارا منم که تلو کسیم آلم خر ایپلو بیم که تل وشن دالم خروش تک $19 خروش بو بولدی و خالا نمه نمه کتورسی نمه کتورسی خب یخشی خالا نو خالا دیلیک دیم آلم مزداد کشت ko'tarilib ketamiz eplovim voy eplovim ketadi hali tak sizdan xarosh opa keling bo'ling opana xarosh yaxshi uni zakasi qilib yuboring uni qolmadi u uni qolmadi u xarosh bo'ldi na uncha kun darrov o'tib ketdi hech nima qilmadimu ی خدا نمک لب تو نمک سموک تو چی اپت خدا تو چی اپت آو اوچیر خانه ویران بالدم لای بالدم ایو بولی پانکی قمیلی نمون که پانکی خلو رس لکره بسته که یان کتی خانه ویرم بولی نمون که پانکی خلو رس لکره بولی نرمال هیچ نگه بومده همه از نرمالی دی که تده آلن قنق بگم بسه خادرم شنق که تو راده تک نرمال یکشو استه که شونچه نرسه یام کتمده قنق قفت یا سلا بلمیمه نکلن نمه گردر نرسه یامد لگن یامگه چقدر یب خبر بردیو او چردیک بلمیمه نمه گه یامده مخصوطلر نو یخشب بود طرفتن یخشب یام یام بگن زورو یامسا خانه و ایران بولر دیگنق نو تینک استه که مجازده یک خرمی سن وای بو طول کتب خرمی اسم لای سیزه دیاب ساتو را کده ایم سوری من خرم اپن لای من وشی اون تو خوزولر نو اول یپ دو مجازلر ها در قمتی مزه کنده دیمه نرمن نیکنده می نرخه من لای مزه کم من کردی لهم نرمن نیزم یو هسته که اولش می دیه ارزالتین دیور هستر من اول یپ دیو منه اول یپ دیو منه اینه هنده من بودر تخلوالی براس اوپن بوله ایاخ اوپن قطه ده خواب ده آها اینده اون من با اوپن ای او اون نین دیگن نه کفشو نخم واه هی او فوتبول چلی که لابد یوب برسد بنیاد کار فوتبال چلارم با برمتشو نخم وای لیکن یامان شامل لگم من بارو وای شامل لزم من سلر زیر خونه داری ویدیو لپ مثلر لیک باس مثل قدره بینگیت مثل بارو آبنه هم بو مثل دج بارو نمیگه بانه قصده تور یارم خروش تک وای بو اپا نیچی لیک انا اونه قل دیست
Nima edi? Bozorlikni. Ancha narsa olib qo'ydi u opam. Xarosh, brat. Maladis. Sizam ko'tarilib ketdi. Xolatingnikiga olamiz. Xarosh. Men bilan. Davay. Xarosh. Ko'tarilib ketdik. O yo'q. Endi bizani ham eplovim ketadi endi. $1. Xarosh. Aslida mahsulotlarni nima qilasiz endi? Qayerdan olasiz? Qaysi pulga olasiz? Deyapti. To'g'ri ekanlar. U. Qancha? 5 kunga 1. Pulim yo'qda. Olardim. Pulim yo'qda. Afsus, pulim yo'q, pul edi. E'tirofi bor degan ona. Fay. E'tirofi bor dekmikan akalar? Xaridendikdi. Nu, olish kerak edi o'zsam, olish kerak edi. Keyin mayli, keyin olaman. Demak, ishchilar ish so'rab kelar ekanda. Vut kiri masala, mana katta masala. Xarosh, litsenziya hali olishga erta. Yuqori erta. $3 xat berishim kerak. Mayli, 50 sent hech nima emas, mayli. Bo'ldi opa, sizga bemalol. Xo'p, opa sizdan $5 qochib kiraymi? $5 xarosh, $5. Keyin mahsulotlarni ko'rib chiqish kerak. Chuk, grek, kak, почему? Когда, зачем? Hammasini tekshirib, namuncha poniga qilib olasan. Shoshma, namuncha. Biror joyga shoshapsanmi yoki? Juda ham shoshapsanmi? Rulay. Mayli, nicho? $27 $50 xarosh. Tak. Brat sizdan $5 qo'shib beraman. $11 berdingmi shunda? Hey. Men buni ochamiz. Qo'yamiz. Xarosh, hozir xaridorlik ham keladi, keyin nonlarni ham zakaz qilib borishim kerak edi. Vay. Zakaz qilmadim-da. Xo'p. Xaridorlikka qo'yadigan narsalarni zakaz qilishim kerak edi. Suv. Manba. Sut. Boya choyga yetmay qolganda, mayli choy kerak emas hozir bizga. Bu bizga nima kerak o'zi? Mayli. Yog' bilan bo'ldi. Yog' bilan ko'k qutidagi kerak. 39 xarush yetar ekan. Xarush bo'ldi endi skipdek. O'tkazib yuboramiz kunda. Yo'q, ochiq bo'ldi. Manbalarni bir zo'r tarafi turar ekan, har kun turar ekan ish so'rab. Narx ham o'sha, o'zgarmas ekan. O'sha tarafi normal zo'r. Kep tushib bizani xaridendik. Vut kiri masala. Men buni olib turdim. Xarosh. Aytdim-ku, ko'tarilib ketamiz deb sizlar ishonmaydi. Yo'q, azdaka. Loy bo'lasiz. Ko'tarila olmaysiz deyotgan dedi. Ana, ko'rdinglarmi, ko'tarilib ketdik. O'zi ko'tarilib ketdik. Azdaka, bitta xaridorni qolgandek ko'tarilib ketasizmi deyotgan bo'lsa, ha, ekanlar. Bitta xaridorni bizni yuqori cho'qqiga ko'tarib tashlaydi. Ishoyla. Shu xaridorlikdan barakat keladi. Hamma barakat o'z xaridorlikning ortida. Qanday uchun deydi? Zo'r uchun deydimi? Normal uchun deydimi? Non ham qolmadi. Kofe olmayapti bular. Non qolmadi, men bundan qolmadi.
سناب زي كده باشم كده ممنن ننن قمدي خروشه کرد برادرم خب ازور برد ازور برادرانو خمه جینده خوشه منگه ده بخشنه چیم گرمه یپم براز گرمه آتو دولار از تکه اشاره این دیاب سلا اکر همه قطعا همه اشت خواهد پولم یکو آلردم پولم یک بیش گم بی ملال یورردم کینده بی ملال شنده یازلیب خاطر جم یورردم تو خواست چه بزرده؟ بونگه شرایط یک خروش تک ماشین تشیمیز یا تخم اوخو خروش بولده ما نرخ از دکه یعنی با خواه خوشی این یاسته یوگا کرده من این ساپنی دیگه میگم من اخر قویله اون اخر یخشم از این ساپنه قویلی که خاله نمه نرخ یاک مره من یاک مزه همین یاک مزه همین نمیگه نمیگه با گپره ایب کتاس یاک مزه همین که دینده دار رو خروش بولده ابونه چی دخیش نمیگه کن تشورم از ای من بلا وای طول بکتب تیو تک سیزن برد اون اکی یارم دولار بود خروش و سیزن برد اوخو 29 دولار اکتا نرسه شون چلی قمت نرسه آل دیدم نو بلمارم قمت نرسه شکل دی درمال 29 خروش 6.5 دولار ده اتکیز برامز خروش یاخ کلوسیت اتکی تشمه آلبنه اوپن قل خروش قرب باشده دوش آنانی هم آنانی هم او نمه بو سود دوی یانگون تشله بنا یانگون او چر نمه رو چش کردی خانه یانگون خطه یانگون دیانگن خطه براب دیانگن بولده ما یانگن تو گرده ما یانگن تو گرده شکل دی خطه یانگن بولده من چود سیز می خالدم تخمه نرخان خویمدم بمن خویگم باشم کری بولده ازر خواهد من منم قوی واریده چوت کنگلم با میبت مجنم قوی ده بیبت ایتبت کنگلم مجنم نرخن قوی ده بیبت برد اوالده برد ستن یا امبت اوخو اون طور دولر کوفی شنگی کنده айттым қаяқтан бойынша пұл шопыр шопыр қылып келіп апты деп 6.5 зір I'm sorry кетірін хоп оху 14 доллар кофе айттым башыда немеге алмай апты дедім өз кофе қымбат болған үшін алмай апты екен да
tushunarli. Bu hayotda ham haqiqatan qimmat. Kofe. Xo'p, sizdan 2,5 dollar. Xarosh. Так. Oho, kechasi ham kelyapti. Men buni ishlasak bo'lak. Nu keyingi video otam bo'ladi. Like'larni, obunalarni bo'lib tashab, xullas komment yozib qoldirsanglar, chiqaraman davom albatta. Aha, 50 sent. Nu kechasi ham ishlayapti. Normalmi? Juda ham yaxshi. Xo'p, bu yerda undov chiqar. Oho, bizlar o'z narsalarimiz ham kelib ketdi. Bo'libdi uka o'zi. Mashlar olib borib tashab qo'yamiz. Tashqariga turmasin, ha? Yana kimdir kelib, ha? Xo'p, sizdan oho, 36 dollar. Futbolchilarga olik tushadimi? Tushib bo'ldi shekilli. Bo'lganda farqi ham yo'q, endi o'ynashmaydi ham. Bilasizlar kimni aytayotganimni? Xola chiqing, bo'ling, bo'ling, bo'ling. Xarosh. Xo'p. Ana yopdi, xo'p. Azizlar, menimcha bunga video shugacha albatta yetar. Albatta videoni shugacha tomosha qilganlaringiz uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan har doimgi Lyon Gaming bo'ldi. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'linglar.